Majburiy ijro byurosi yangi shahar bo'limi tomonidan o'tgan davr mobaynida elektr, gaz va ichimlik suv resurslari ta'minoti sohasida nazorat va hisobga olish mexanizmlarini yanada takomillashtirish, to'lov intizomini mustahkamlash, talon-toroj qilish holatlarini aniqlash va bartaraf etish, oldini olish, javobgarlikni kuchaytirish borasida tegishli ishlar amalga oshirilmoqda. Biroq olib borilgan harakatlarga qaramasdan bugun o'z majburiyatini iste'molchi sifatida bajarmayotganlar ham bor. Shaharning obod yurt mahallasida yashovchi Gulmatov elektr energiyasidan 1 millionga yaqin qarzdorligi hamda Abdufattayev tabiiy gazdan 321 ming so'm qarzdorligi aniqlandi. Buning ustiga Gulmatov elektr energiyasiga noqonuniy ulanib olgan. Buning ustiga elektr tarmog'idan uzmoqchi bo'lgan inspektorlarning xatti-harakatlariga qarshilik ham qilishdi. Qonun barchaga barobar. Xonadon yana qayta tarmoqdan uzildi. Shuningdek, kommunal to'lovlar sohasida qarzdorlikni undirish hamda debitor qarzdorlikni qisqartirish borasida bir qator belgilangan chora-tadbirlar asosida hamkorlikda nazorat ishlari davom ettirilmoqda.